kvartiramizni kiraverish yo'lagiga ahamiyat berib qo'yasizlar kattagina keng ekan uy egalari chiroyli mana bunaqa garderob mebellar yasabtirib qo'yishgan ekan bir yuz o'n kvadrat uch xona birinchi xonamiz yoq tarafda kattagina keng mehmonxona bo'ladi har bitta xonada konditsionerlargacha turibdi bu yoqdan ikkinchi xonamiz bu yotoqxona bu xona orqali biza kichkina balkonga chiqsak bo'ladi va shuni yonginasida bo'lsa kattagina keng oshxonani ko'rishimiz mumkin mebel texnika hamma narsalar bilan tayyor holatda ba'zi bir narsalarni uy egalari olib chiqib ketishadi lekin shu sakson to'qson foiz mana shu yerda ko'rayotgan narsanglar qoladi ho'p bu tarafda biza umumiy yuvinish xonasi vanna xonani ko'rishimiz mumkin shuni yonginasida alohida qilingan hojatxonasi joylashgan endi oxirgi uchinchi bu buyoq tarafda ota onalar uchun yotoqxona bo'ladi ichida o'zini yuvinish xonalari bilan birgalikda kvartiramiz yoqqan bo'lsa layk bosib qo'yasizlar bizlar bo'lsa tashqariga chiqib qaysi новостройkada lokatsiyasi qanaqa hammasini ko'rsatib beramiz sizlar ko'rgan kvartiranglar mana shu yetti qavatli novastrok oltinchi qavatida bo'ldi qadrdonlar o'zini oldida avtoturargohlari ham bor va kommunikatsiyalari zo'r ekan yon atrofda 100 metr 200 metr uzoqlikda xususiy maktab bog'cha xullas sharoitlar zo'r manzil Shayxontoxur tumani yangi beltepa manzelsida joylashgan bu buyoq tarafimizda mo'ljal bozor bo'ladi